İtalya'dan keltirilgen denigris olmali uksusunu qay tartibda ichilishini so'rashgan ekan, bugun aynan shu mavzuda gaplashamiz. 240 ml suvga bir osh qoshiq denigris uksusini aralashtirasiz va aralashmani och qoringa, nahorga kuniga bir marotaba iste'mol qilasiz. Ozish niyatida bo'lgan opa-singillarimiz uchun juda ham foydali bo'ladi, tez fursatda yaxshigina natijani qo'lga kiritishingiz mumkin. Uksusning og'irligi 500 ml. Denigris sirkasini olma va anor ekstraktli turlardan mavjud. Organizmga noto'g'ri ovqatlanish orqali kirib kelgan zararli mikroorganizmlar bilan kurashadi. Ichaklarda paydo bo'lgan toksinlarni faol ravishda yo'qotadi. Ushbu mahsulotni ko'pchilik ayollarga manzur bo'lgan taraflardan biri ozishga juda katta yordam berishi. Denigris uksusi iste'molining 3-chi oyida 10 kg-gacha ozgan mijozlarimiz ham bor. Shu turdagi yana ko'plab natijalarni biastor.uz saytidagi izohlar bo'limidan topishingiz mumkin. Qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar ham mavjud. Gastrit va yazvalarda, oshqozon va oshqozon osti bezi kasalliklarida denigris uksusi iste'moli tavsiya qilinmaydi. Batafsil ma'lumotni biastor.uz'ning sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi barcha sahifalardan olishingiz mumkin. Quyida keltirilgan raqam orqali bepul konsultatsiya olsangiz ham bo'ladi. Toshkent shahri va viloyatlari ro yetkazib berish xizmati mavjud.